O'zbek tilida kelishik qo'shimchalari mavjud va bu qo'shimchalar tegishlilikni, yo'nalishni va shu kabi holatlarni ifodalab beradi. Xuddi Toshkentdan Samarqandga bu mening kitobim kabi. Endi tasavvur qiling, o'zbek tilini o'rganayotgan ingliz inson xuddi shu qo'shimchalarni bilmasa qanday bo'ladi? Oh, mister, men kitobim kimdir o'g'irladi. I can't find it. Menga kerak. Ertaga men darslarim qilolmayman. Bu holat ham kulguli, ham achinarli. Siz ham ingliz tilida ushbu qo'shimchalarni bilmasangiz yoki to'g'ri qo'llay olmasangiz, ana shunday holatga tushib qolishingiz aniq. Assalomu alaykum, siz bilan STF Team, biz boshladik. Bugun siz bilan so'zlarga ning qo'shimchasini qo'shishni o'rganamiz. Ning qo'shimchasini bizga ingliz tilida possessive case beradi. Ya'ni apostrophe s. Apostrophe bu o'zbek tilidagi tutuq belgisi. Apostrophe s ni otlardan so'ng qo'shish orqali otlarga ning qo'shimchasini bera olamiz. Alisher's home, Alisherning uyi. Eldor's car, Eldorning mashinasi. Students room, talabalarning xonasi. Endi sizning navbatingiz. O'qituvchining sumkasi. Aha, maktabning eshigi. Nima bo'ldi? Ikkinchisi boshqacharoq, to'g'rimi? Chunki apostrof s faqatgina jonli narsalarga nisbatan ishlatiladi. Jonsiz narsalarga nisbatan esa biz of predlogidan foydalanamiz. Of predlogi ham xuddi shunday ning ma'nosini beradi. Faqatgina gap tuzilishi o'zbek tiliga nisbatan teskari shaklda tuziladi. Uyning derazasi, the window of the house. E'tibor beramiz. Ning qo'shimchasi uy so'ziga tegishli bo'lganligi uchun of predlogi house so'zining oldidan keldi va gapning tuzilish shakli o'zbek tiliga nisbatan teskari bo'ldi. Demak, ingliz tilida ning qo'shimchasi jonli otlarga nisbatan apostrophe s, jonsiz otlarga nisbatan of predlogini qo'shish orqali yasalar ekan. Agarda mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa, har ikkala holatga ham bittadan gap tuzib, izohlarda yozib qoldiring va biz bularni tekshirib chiqib, albatta javoblarini sizga ma'lum qilamiz.